Neva avtomobili sotiladi. 81-yil ishlab chiqarilgan. 40 million so'm aytilyapti. Balonlari yangi. 2 eshikligi. Akkumulyator ham yangi bosilgan. Motor qanaqa aka? Motor qanaqa motor? Motor 3 motor aka. 03 motor a? 03 motor. Oldilar ishlaydi ammo joyi. Azatga, pazatga hammasi. Metanmi? Metan. Metan. Hech bildiyat? Ayb yo'q deyapti, ammo joyi chatki ekan. 03 motor nima degani? Nima motor? 03 motor. Mana gaz balon, metan orqada. Ochaymiz. Salon mana orqalari magnitofoni bor. Hamma joy ishlaydi. Buni savdosi bo'ldimi? Savdosi akamdan so'radim. Savdo bo'ldimi aka? Savdo hozircha yo'q. Degani yo'q. Savdo bo'lgan yo'q a? 40 million aytayapsiz, magnitofonlar hammasi ishlaydi, chotki. Nomerda ayting, telefon nomerda. Telefon nomer. Telefon. 90lik. 417. 20 20. 20 20. Niva.